Birinci Belarus fronti. Jang qizg'in ketmoqda. Tish tirnog'igacha qurollangan fashistlar olg'a intiladi. Lekin sovet askarlari ham bo'sh kelmadi. Nemislarning hujumlarini bartaraf etmoqda. Ushbu jangda katta serjant Tursunboy Latipov oyog'idan og'ir yaralanib, hushidan ketdi. Ko'zini ochganida gospitalda yotardi. Unga aytishlaricha, g'alabadan so'ng jangdan uni quroldoshlari olib chiqqan. Polk komandirining buyrug'iga binoan zudlik bilan gospitalga jo'natilgan. Front chizig'idan uncha uzoq bo'lmagan gospitalda bir oycha davolanib sog'aygach, yana frontga qaytdi. O'sha jangdagi mardligi uchun xavosdik Tursunboy Latipov Qizil Yulduz ordeni bilan mukofotlandi. Bu ikkinchi jahon urushi janglarida qahramonlik namunalarini ko'rsatgan vatandoshlarimiz hayotdan bir lavha xolos. Ammo minglab yarador bo'lgan jangchilarning yana frontga qaytishida gospitallarning o'rni katta bo'lgan. Chunki askarlar gospitallardan qaytib, armiya saflarini to'ldiradi. Buni Germaniya Wehrmacht yaxshi tushunmas. Sovet armiyasi safi davolanib qaytgan jangchilarning hisobiga to'lib borayotganini xayoliga ham keltirmas edi. Ikkinchi jahon urushida g'alabani ta'minlashda harbiy gospitallarning evako punktlarining o'rni beqiyos bo'ldi. Urushning birinchi kunlaridanoq O'zbekiston janglar bo'layotgan qishloq va shaharlardan ko'chirib kelingan aholi bilan birga frontda yarador bo'lgan askarlarni ham qalb harorati bilan kutib oldi. Buning uchun alohida tizim yaratilgan. Birinchi o'rinda bu evakuatsiya kengashi. Evakuatsiya kengashi markazda tuzilgan Sovet evakuatsiya deb arxiv manbalarda ataladi. Evakuatsiya kengashini respublikalarda bo'linmalari bo'lgan. Evakuatsiya kengashi tartibida evakuatsiya vakolatxonalari bo'lgan. Mana shu vakolatli xizmatchilar O'zbekistonda ham faoliyat yuritishgan va mana shu vakolatli organlar o'zini hisobotini berib turgan. Reja markazdan tuzilgan va har bitta hududda shuningdek o'zini sharoitidan kelib chiqib va evakuatsiya mana yuklamasiga qarab kelib chiqib mana shu rejalar tuzilgan. Va bu tizimda 3-chi tashkilotlar bu evaka punktlar va evaka guruhlar. Evaka punkt, evaka guruhlar turli hududlarda tashkil etilgan. Endi bular nisbatan shtatlar masalasida kichikroq bo'lgan, lekin juda katta mas'uliyat bularni bo'yniga yuklatilgan. Chunki sharoit og'ir, shtatlar birligi kam, ba'zida 6tadan 25tagacha shtat faoliyat yuritgan. Aholi esa har sutkada eshelonlab qabul qilinadi. Asosan mana shu O'zbekistonga ko'proq Toshkent shahri, Buxoro viloyati, Farg'ona viloyati, Samarqand viloyatiga eng ko'p evakuatsiya qilingan aholi va evakuatsiya gospitallari joylashtirilgan. Ikkinchi tizim evakuatsiya jarayonida juda faol bo'lgan bu tibbiy sohaga oid evakogospitallar tizimi. Evakogospitallar tizimi bizning hududda ham yangi qurilganlar mavjud bo'lgan, ham Rossiya hududlaridan, ya'ni o'sha front oldi chizig'laridan favqulodda vaziyat tufayli O'rta Osiyo hududlariga va asosan Qozog'iston va O'zbekiston hududlariga ular olib kelib joylashtirilgan. Evaka tashkilotlar faoliyat yuritgan hududlar toifalarga bo'lingan va birinchi, ikkinchi toifa bo'lgan. Birinchi toifaga ittifoqda 25 ta hudud kiritilgan bo'lib, ularning asosiy qismi
Rossiyada joylashgan va shuningdek Markaziy Osiyoda O'zbekiston, Qozog'iston hududlari. Bular birinchi toifaga kirgan. Bu yerda mana shu yuklama, evakuatsiya yuklamasi baland hududlar. Evakuatsiya yuklamasi baland hududiga O'zbekiston hududi ham kiritilgan. Jami mana bu birinchi toifada 47 ta shahar qabul qilgan. Evakuatsiya aholisini va 649 ta rayon markazlari qabul qilib olgan. Bu juda katta ko'rsatkich. Ikkinchi toifa bu 12 ta hudud bo'lib, bu toifa ko'proq endi Sibir, Oltoy o'lkalarida faoliyat yuritgan evaka tashkilotlar va ma'lum qismi Qozog'iston viloyatlarida yuritgan faoliyatni. Bu yerda 26 ta shahar bu ikkinchi toifa va 188 ta markaz rayon markazlari mana shu evaka tashkilotlarida faoliyat yuritgan. Rossiyada joylashgan 14 ta hudud bu jo'natuvchi hududlar bo'lgan va u yerdagi evaka tashkilotlar aholini yig'ish va jo'natish bilan band bo'lishgan. Oliy tibbiy oliygohlar yuqori kurs talabalarini o'qituvchilarni hammasi ommaviy frontga yuborilgan va ular o'sha front hamda front ortida yaradorlarni, jarohat olganlarni, bemorlarni qisqa muddatda davolab safga qaytarishda juda ham hissalari ulkan. Aslida O'zbekiston urush yillarida butun ittifoq gospitaliga aylangan. Yurtimizda yuzlab shifoxonalar, harbiy gospitallar, profilaktoriyalar, tibbiy ilmiy tadqiqot muassasalari ish olib bordi. 1941 yil respublikadagi mavjud 368 ta kasalxonalarning barchasi yarador jangchilar va ko'chirib keltirilgan kasallarni davolash uchun jalb etildi. Ta'kidlash joizki, O'zbekiston hududida evaka gospitallar ham ikki xil bo'lgan. Birinchi bu shu yerni o'zida urush davrida mana shu favqulodda vaziyatda juda tez qurilib tashkil qilingan evaka gospitallar bo'lsa, ikkinchisi bu Rossiyadan urush harakatlari tufayli O'rta Osiyoga ko'chib keltirilgan, joylashtirilgan gospitallar. Bu ikkinchisi. Jami mana ikkala guruhni olganda, bu yerda 113 ta gospital mana shu urush yillari faoliyat yuritgan. Agar raqamlarga e'tibor berilsa, 1941 yil 1-oktyabrdayoq e'tibor berishimiz kerak. Urush boshlanganiga mana 3 oy o'tiboq O'zbekiston hududida 47 ta gospital tashkil qilindi. Bu juda katta raqam 3 oy uchun. Qolaversa, o'sha vaqtda O'zbekiston hududlaridagi mavjud profilaktoriyalar, ilmiy tadqiqot institutlari, ya'ni o'sha tibbiyotga yo'naltirilgan barchasi mana shu xizmat uchun soldatlarga tibbiy yordam ko'rsatish uchun safarbar qilingan. Bundan tashqari Moskvadan, Rostovdan, Kalinin kabi hududlardan O'zbekiston hududlariga yana 48 ta gospital ham ko'chirib keltirildi. Qisqa davrda gospitallarning soni O'zbekistonda 100 dan ortiqni tashkil qildi. Shubrizovichda evaka gospitalda shifokorlar kamida 10 yil tibbiy sohada ishlagan bo'lishlari kerak ekan. Ya'ni inson hayotiga juda jiddiy qaralgan va bu yerda aynan shu malakali shifokorlarni jalb qilish evaka gospitallarga bu birinchi vazifa bo'lgan. Ahamiyatlisi, respublikamizdagi gospitallarning barchasi eng kerakli tibbiy jihozlar bilan ta'minlangan. Davolash masalalari. Albatta, bu asosiy ish, birinchi o'rinda askarlarni jang maydoniga qaytarish. Demak, davolash ishlari shunga qaratilgan. Evaka gospitallar o'ziga yarasha davr talabiga qaraganda juda yaxshi jihozlangan bo'lgan. Aynan O'zbekiston imkon qadar to'laqonli ularni jihozlashga harakat qilingan ekan. Ya'ni bu yerda ham rentgen xonalar, ham fizioterapiya xonalari, mana shu urush sharoitida bo'lmasa bu apparatlarni topish, o'rnatish bu muammo.
lekin ularning hammasini ta'minlab bera olgan mana shu respublikada shunga sharoitlar yaratib berishgan evaku gospitallarga. O'zbekistonda qurilgan o'sha 47 ta gospital qariyb 16 ming ta soldatga xizmat ko'rsatish uchun mo'ljallangan bo'lsa, ana 48 ta qo'shilgandan keyin qariyb 50 mingga yaqin demak o'sha soldatlarga tibbiy muolaja o'tkazish imkoniyatini berdi. Ya'ni 50 mingga yaqin o'rinlar yaratildi gospitallarda davolanish uchun. Statistik ma'lumotlarni qaytadan o'rganganimizda oldingi berilgan ma'lumotlardan tubdan farq qiladigan yangi ma'lumotlarni olishga ega bo'ldik. 1945 yilda oxiriga kelib, hammasi bo'lib 129 taga yetgan. Ya'ni bizda o'sha statistik ma'lumotlarga qaraganda 16 taga ko'p. Yana bir tashkilot bo'lganki, uning ham yarador jangchilarni sog'lomlashtirishda o'rni katta bo'lgan. Bu yaradorlarga yordam ko'rsatish umum ittifoq tashkiloti. Mana shu yaradorlarga yordam ko'rsatish tashkilotining shaxobchasi O'zbekiston Respublikasida ham faoliyat yuritgan va mana evakuatsiya jarayonlarini barchasini muvofiqlashtiruvchi ishlarini amalga oshirilgan, oshirib borgan va buning hisobotlarini ham olib borgan. O'zbekistondagi gospital va evaka punktlarning har biriga otaliq tashkilotlari belgilab berilgan. Ular ta'minoti mana shu tashkilotlar zimmasida bo'lgan. Harbiy gospitallarni 750 ta tashkilot otaliq qolgan. O'zbekistondagi 750 ta tashkilot. Birinchi o'rinda mana shu tashkilotlar harbiy gospitallarni oziq-ovqat bilan ta'minlashda yordam berish kerak edi. Albatta, davlat tomonidan oziq-ovqat ajratib berilgan. Urush yillari sharoitlariga qaramasdan birinchi ta'minot gospitallarga, askarlarga bo'lgan, yaralangan askarlarga. Lekin mana shu otaliq qolgan tashkilotlar ham o'zining yordamini muntazam tarzda yetkazib berib turgan. Juda katta e'tibor berildi. Har bir gospital o'sha yaqin hududdagi kombinat, zavod, sanoat korxonalariga biriktirib qo'yilgan edi. Masalan, Kogondagi gospital o'sha Kogon temiryo'l uziliga yoki Kogon yog'boy zavodiga biriktirildiki, ularning oziq-ovqati, ularning yashash sharoitiga bevosita ta'minlashda moddiy qo'llab-quvvatlash ularga biriktirildi. Qolaversa, o'zbek xalqini gumanizmi nafaqat o'sha bir vaqtlar demak urush vaqtida ülkemizga ko'chirilgan 1 milliondan ortiq aholini o'z bag'riga olganligi bilan tashqari mana shu gospitallarga ko'chirib keltirilgan gospitallarda davolanayotgan askarlarning ham demak yashash tarzida va ularni oziq-ovqat bilan ta'minlashda bag'rikenglik qilganligini biz ko'ramiz. Birgina Buxoro viloyatidan gospitallar uchun 18 ta vagonda oziq-ovqat mahsulotlari, shundan 800 bosh qo'yning mana shu gospitallar uchun ajratib berilganligi ham bu O'zbekiston xalqini naqadar bag'rikengligidan dalolat beradi. Otaliq tashkilotlari gospitallarda davolanuvchilarga madaniy ma'rifiy tadbirlarni tashkillashtirishga alohida e'tibor qaratganlar. Kino seanslar qo'yib berishgan, turli bayramlarda tadbirlar uyushtirib, askarlarning ruhiyatini ko'tarishga, ulardan ma'lum qismi nogiron bo'lib qolgan, ularni hayotga qaytarishda, ularni ruhlantirish uchun mana shu aynan insonlarni madadi kerak bo'lgan. Mana shu tomondan juda katta yordam ko'rsatgan va shunda bundan tashqari evaka gospitallarni sanitariya holatlarini talab darajasida ushlab turishda otaliqqa olgan tashkilotlar hashar yo'li bilan aholisi xizmatchilari yordam bergan va shu yerda talab darajasidagi sanitariya sharoitlarini yaratib berishgan. 1942-1943 yillardagi g'alabali janglardan so'ng nemis fashistlardan tozalangan hududlarga ko'chirib kelingan gospitallar oldingi o'z joyiga qaytarila boshlanadi. Maqsad ularni front chiziqlariga yaqinlashtirish va shu yo'l bilan yarador jangchilarga tezroq tibbiy yordam ko'rsatish va sog'lomlashtirish bo'lgan. Kadrlar masalasi juda dolzarb bo'lgan. Ayniqsa, birinchi navbatda o'sha jang maydonida tibbiyot xizmatini ko'rsatish bu o'ta muhim
katta işlerden biri bo'lgan. Shuning uchun o'sha soldatlarning ichidan, askarlarning ichidan yaradur bo'lgan. Chunki tibbiyot xodimlari, vrachlar, o'rta tibbiyot xodimlari yetishmaganligi uchun o'sha paytda urush davrida tibbiyotga qiziqishi bor. Shunga loyiqati bor insonlarni tanlab olinganda 2 oylik sani instruktorlar tayyorlash maktablarida o'qitilgan. 8 ta fan bo'yicha o'qitib, 2 oy davomida ular tayyorlangandan keyin ular jang maydoniga jo'natilgan. Shuning uchun ham ayniqsa o'z paytida vaqtida ko'rsatilgan tibbiyot xizmati yaxshi bo'lganligi uchun safga qaytarish ham shuncha yaxshi bo'ldi. Ustozlarimizdan Vohid Vasilyevich turib bo'lgan. O'zi aslida u terapevt bo'lgan, lekin urush paytida birinchi navbatda jangohlarda ba'zi urush paytida birinchi navbat jarohat olgan insonlarga xirurg mutaxassisi bo'lgan shifokorlar zarur bo'lgan. Yana bir bizning ustozlarimizdan biri Ashraf va Muqaddama opa o'sha yerda o'zbek ayollarimizdan birinchilardan bo'lib borib o'sha yerda jang maydonlarida xizmat qilganlar, gospitallarda xizmat qilganlar. Keyinchalik bu insonlar o'sha bizning O'zbekistonimizning yetuk mutaxassislaridan bo'lib yetishib, keyinchalik tibbiyot fanlari doktori, professor lavozimigacha ishlashga muvaffaq bo'lgan insonlar. Xalqimiz urush yillarida og'ir va qiyin sharoitlarda yashashiga qaramasdan, nafaqat oziq-ovqat, kiyim-kechak, balki og'ir ahvolda yotgan askarlarga o'z qonlarini ham berdilar. O'sha vaqtda O'zbekistonda 18 mingdan ortiq vatandosh donorlarimiz o'z qonlarini topshirib, ko'plab askarlarni hayotlarini saqlab qolishda ham xizmat qilganliklarini alohida ta'kidlash o'rinli bo'ladi. Qahramonlik ko'rsatganlar, shunaqa ma'lumotga ega bo'ldikki, 13 tonna qondi 4 yil davomida yaradorlarga va o'sha bemorlarga tuhfa qilib frontga yuborganlar. Urush yillarida O'zbekiston gospitallarida muvaffaqiyatli davolanish natijasida armiya safiga qaytib ketgan askarlar 44.6% ni tashkil etgan, ya'ni deyarli yarimiga yetadi. Mehnatga layoqatli holatga keltirilgan insonlar 52.6%, yarimidan ko'pini. Gospitallardagi natija juda yuqori bo'lgan, shifokorlar malakasi juda oliy bo'lgani uchun 45%ga yaqin askarlar, ofitserlar yana urush maydonlariga qaytish imkoniyatini qo'lga kiritgan, ya'ni sog'lig'i tiklanib, bemalol jang qilish darajasiga erishgan. Bundan tashqari 50%dan ortiqlari esa hayotga, umuman jamoaga, mehnatga, front ortida mehnat qilish darajalariga erishib, demak shifo topib chiqib ketishgan. 485 ta yarador kelib tushgan bo'lsa, ulardan 450 nafari tuzalib safga qaytgan yoki ular o'sha nogironligi tufayli front ortida o'zlarining mehnatlarini davom ettirgan. 211 702 nafar bizni frontga ketgan ota-bobolarimiz bu yerda o'zlarini o'sha front hamda front ortida mehnatlari bilan og'ir va murakkab vazifalari, topshiriqlari bajarib, frontdagi g'alabaga o'zlarining hissalarini qo'shgan. Yana bitta qiziqarli fakt bor. Bu fakt olingan jarohati uchun ishga yaroqsiz bo'lgan nogironlar soni 258 748 nafari tashkil etadi. Bu o'sha evakuatsiyalarda O'zbekistonda o'sha frontdan qaytgan yarador hamda bemorlarni o'zbek xalqi o'sha evakuatsiyalar tashkil qilish orqali ularni qisqa muddatda davolab safga qaytarishda juda katta ishlarni amalga oshirgan. O'zbekistondagi gospitallarning faoliyati ham tibbiyot nuqtai nazaridan, ham ularning iqtisodiy ta'minoti nuqtai nazaridan, ham ularni ma'naviy qo'llab-quvvatlash nuqtai nazaridan o'sha davr talablari darajasida tashkil qilingandi. Albatta, bu oddiy xalq uchun front ortida yashayotgan qiyinchilik uchun juda qiyin vaziyat, ammo mardonavor xalq
xalqimiz buni yengdi va gospitallar o'sha davr uchun juda katta hissa bo'ldi. Qolaversa, yana alohida ta'kidlaydigan joyi shundan iboratki, o'sha vaqtda hukumat darajasida mana shu gospitallarni ta'minlash uchun yerlar ham ajratib berilgan. Masalan, 1941-yilda gospitallarni ta'minoti uchun 356 gektar yer ajratilgan. Maqsad, demak, u yerdan tushirilgan hosillar bevosita bularga va o'sha tushadigan daromadni ham mana shu gospitallarni ta'minoti uchun foydalanish. 1943-yilda esa mana bu yerlarning miqdori 656 gektarni tashkil qilganligi bu tarixiy manbalarda o'z aksini topgan. O'zbekistonda harakatdagi armiya qismlari uchun ham gospitallar tuzilib, frontga jo'natildi. Masalan, Andijon viloyatida 8 ta shunday davolash muassasalari tashkil etilib, eng zarur asbob-uskunalar va kadrlar bilan ta'minlandi hamda frontga yuborildi. O'zbekiston shifokorlari frontdagi harbiy qismlarning sanitariya bo'limlarida ham qahramonona faoliyat ko'rsatdi. Harbiy vrach Xo'jayev 1943-1945 yillarda yuzlab tibbiy operatsiyalarni amalga oshirgan bo'lsa, Muqaddam Ashrapova 200 dan ortiq operatsiyani muvaffaqiyatli bajardi. Harbiy shifokor Ali Abduqodirov yuzlab askarlarni jang maydonlaridan olib chiqib, tibbiy yordam ko'rsatgan. Kuniga o'nlab operatsiyalarni amalga oshirgan mohir jarroh Ikrom Ziyoyev jang paytida halok bo'ldi. Yana bitta bizning ustozlarim bir to'xtab o'tardimki, O'rta Osiyo tibbiyot medisina Petra institutini o'quv ishlarida bo'yicha rektor o'shagan tibbiyot fanlar nomzodi, tibbiyot fanlar doktori professor Sultan Amiyich Dalimov degan ustozimiz jang maydonlarida keyinchalik gospitallarda ishlab, mana shu harbiy tibbiyot jarrohlik nimasiga fanni rivojlantirishga, bemorlarga yaxshi yordam berishga o'zlarining hissasini qo'shganlar. Yana Petra institutini harbiy dala xirurgiya kafedrasini mudir bo'lib ishlagan tibbiyot fanlari nomzodi dotsent Qayumov birinchi kunidan to urush tugagunga qadar bu insonlar o'zini baholi qudrat xizmatlarini ko'rsatib, tibbiyotda askarlarga, ofitserlarga, harbiy xizmatchilarga o'zini yordamini ko'rsatib, harbiy tibbiyotga o'zining hissasini qo'shganlar. 1941-yildan to 1945-yilning 1-iyuliga qadar bo'lgan davrda gospitallarda Qizil armiyaning 164 382 nafar yaralangan va kasallangan askari davolangan. Ularning aksariyat qismi davolanib chiqqach, frontga va front ortiga jo'natilgan. Mehnatga layoqatsiz bo'lib qolgan 850 nafar nogiron davlat ta'minotidagi internatlarga joylashtirildi. Urush nogironlarini ishga joylash bilan bir qatorda vatan himoyachilarini moddiy maishiy ta'minlash bo'yicha katta ishlar amalga oshirildi. Harbiy xizmatdagi askarlarning oila a'zolarining 200 ming nafardan ortig'iga yordam ko'rsatildi. O'zbekiston aholisi 2. jahon urushi yillarida o'z vatanparvarlik, bag'ri kenglik burchlarini his qilib, respublikamizdagi gospitallarda davolanayotgan jangchilarga g'amxo'rlik ko'rsatdilar. Ularning tezroq sog'ayib ketishlari uchun bor kuch va imkoniyatlarni ishga solib, ulug' insoniylik fazilatlarini namoyon etdilar.